80 bo'lar ekan. Ha, shu tarafga chiq, domla o'sha yerga. Mana domla. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q, odam qara, odam so'zi Ha, hozir. O'yli egasi o'tir degan joyga o'tiriladi qoidada. Yo'q. Doim bu yerga odam boshqa odam. Qani qo'lingizni beringchi. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Endi Alloh buyuk. Hozir turib tursin. Yaxshilikka mana olib qo'ydik dedi. Rahmat. Anaqaga. Keling ustoz. Yo'q, Qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Olib keting. Sog'liqlaringiz yaxshimi, tinchmisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Baxtiyorjon. Mandan boshqa gadoyingiz yo'q. Sog'inib ko'rgani keldim. Tarafga boshlaydi. Ya, ha, bo'lmadi, biz o'tiraveramiz. Yo'q, endi odam so'ziga kiringlar-da. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tursunboy hoji, oldiga bilan birga chiqinglar. Ha, o'sha yoqqa chiqinglar.